Hop, ketdik. Hop. Hamma ochsin. Hop. Aytyaptiki, ikkita yerda kiradi. Hamma yozadi. Hop. Absolutni hamma. Hop. Demak, ikkalasi aytyapti, oxirgi elementi ikkita yerda edi. Bir xil bo'lsa yoki birinchi elementi bir xil bo'lsa nima qilgan deyapti? True bergan. Ketdik. Yozamiz ekan, demak, if birinchi arrayda oxirgi birinchi element qanday yoziladi? Ahmad. A0 to'g'rimi? Teng bo'lsa b 0 ga nima qil? To'g'rimi? Endi mana shu yokini qo'yib ketsak bo'lmaydimi? Yokiga aytgan. Bo'ladi. Oxirgisini qanday olamiz? A qanday olinadi oxirgisi? Ha? Minus 1 bilan oladi. Okay, length minus 1, to'g'rimi? Nimani lengthi? A nuqta length minus 1 mi? Minus 1 teng bo'lsa nimaga? B nuqta length minus 1. Minus 1 ga. To'g'rimi? Mana. Go qilaylikchi. Hamma tushundimi? Hop, ishlamashi mumkin. Nima ishlamaydi? Hop, missing return. If qo'yibmiz, hop, davomiga return false qo'yamiz. Chunki nimaga edi? Ifdan bu yoqqa tushsa, false qaytarish kerak. Hop. Okay, hammasi to'g'ri chiqdi. Hop. Videoga olyapmiz. Xudoga shukr, uyga borib ko'rib, o'rganasizlar. O'rganmaganlar darslikchi bo'la olmaydi. Hop. Boshqasi kutmaydi. Hop. Next. Ketdik. Keyingisi. Buni o'zlaring harakat qilguncha, aytguncha qolganlarni qilamiz. Hop. Given an array of 3 of int length 3 return the sum of the elements. Okay. 3 tali nima kirar ekan? Element kirar ekan. Eday, 3 ta elementi bor. Nimasini qaytarish kerak? Qo'shib qaytarish kerak. Sum of video tashlayman o'g'lim. Kodam kerak. Yaxshi. Hop. Ketdik. Nima qilamiz endi return? Juda easy. Qani 1 minut vaqt. 37 dan boshlayman. Hop. Yozamiz. Sum emas. Nima kiradi? Nums, to'g'rimi? Nums. Qavdan ochdimi? Nums. Hop. Nums 0 plus necha? Nums 1 plus nima? Nums 2. 3 ta elementini oladi shunda. Easygina. Hamma ko'rdimi? Go qilamizmi? Go. Okay, hammasi okay. All correct. Nima qilish kerak? Tut senga. Tut. Hozir tut. Nima? Holatga tushib ketaman. Men aytmoqchi edim, kiraman. Sen boya to'g'ri qo'ydim. Menga o'xshab boshqa chiqdim. Buni to'g'rizmi shekilli? To'g'ri. Oldiga borganimda ochiq emas edi. Mana misol. Codingbat. Turimni endi ochdim-da. Yana endi ochdim. Given an array of size which return Olamiz. Hop. Tuvoling qon. Bundan shu bo'ladimi? Bundan shu. Keyingisi. Next. Hop. rotateLeft. Nima deyapti? Bu sal qiynalgan. Nima deyapti? Hop. rotateLeft. Bitta nima qilish kerak ekan? Chapga surib turish kerak ekan, to'g'rimi? Mana 1 ni 3 ga qo'yasan, mana buni vaqt qo'yasan, 2 ni 1 ga qo'yasan, 3 ni 2 ga qo'yasan. Tushunadimi? 3-chi element. Faqat nima qaytarish kerak? Int qaytarish kerak. Int char.
Ishlatamiz. Endi bu yoqda yangi array ochib olish kerak, aniq. Ili elementlarni almashtirib chiqib o'zini qaytarish kerak. Yo'q, elementlarni almashtirib o'zini qaytarish kerak. Ili yangi ochib tenglab chiqish kerak. Ketdik. Qilamiz. OBS yoqamiz. Hop, ketdik. Avval olaman. Birinchi element, ikkinchi qolaman. Int. Hop, A ga nechinchi element tursin? Birinchi element qaysi bo'ladi? Nams 0. To'g'rimi? Nams 0 deb to'g'rimi? Biz olaman. A? A, shu. B. Hop. Nima bo'ladi? Nams nechi? Okay. Int nams nechi? Hop. Endi almashtirib chiqinglar mana bu joy ABC-ni namsga almashtirib chiqinglar qiymatlarni. Keyin return to'g'ri chiqadi. Shuni bir marta qachondir o'tirdik-ku, shuni almashtirgan. Namsda 0-elementiga nima qo'yish kerak? 3-element qaysi? S, to'g'rimi? Namsda hop 1-elementiga nima qo'yish kerak? Maytga nima qo'yish kerak? Buni qo'yish kerak. U nechi bo'ladi? 3. Ya'ni qaysi bo'ladi? A ga 0 ga S emas, 1 qo'yish kerak. Bunga nima qo'yish kerak? S qo'yish kerak? Yo'q, katta yoqdi. Katta yoqdi endi oldin nima anisi bor bu yoqda? Shartni tushunmaysizmi deyman-ku. Bunga A ni qo'yamiz. Tenglang, просто tenglang. Go qilamiz. Yo, soch chiqmaydi. Chiqmaydi. A 0 ga tegib, siz o'tdan bir yozib. Yo, almashtirib. Okay, hammasi to'g'ri. Mana otoq. O'qinglar ko'p qolgan. Noto'g'ri. Masalani indeksini to'g'ri olib Aytyapman-ku. Birinchi elementni olib 2 ga qo'yapti. 2 ni olib 1 ga qo'yapti. 1 ni olib qayerga qo'yapti? 3 ga qo'yapti. Chak bitta chapkimni aylantirgandek bo'lib qoladi. Tushunarli? Shuning uchun ham rotini nima deb qo'ygan? rotateLeft. Tushunarlimi? Hop, ketdik. Next. Hop. Reverse 3. Nima degani endi? Mana shuni o'zlari qilishlari kerak. Yozdi int teng, masalan max deymiz, teng necha bo'ladi? Hop. Max max ishlatamiz. Kapatamiz. Max. Max. Rangiz 3 ekan aniq, shuning uchun nima qilib o'tirmaymiz? Hop, namsda nechinchisi? 0-chi bilan? 0-chi. Aha. Hop, keyingisi maxda endi hammasini to'ldirib chiqdimi degani desa, namsda 0-chisiga nimani qo'y? Max qo'yib qo'y. Keyin namsda 2-chisiga nimani qo'y? Ya'ni birinchi elementiga max qo'y. Namsda 2-chi elementiga max qo'y. Hop, nimani return qil keyin? Nimani? Namsda. Chunki nima kutyapti bizdan u? Int array kutyapti. Tushunarlimi? Go. Hop.
Mana as it is hammasi to'g'ri. Endi next qilamiz. Hop. To'xta yozib ustoz. Videoda yozilyapti. Hop. Hamma yozib olishni kutsak, dars o'tamaymiz. Shuning uchun video yozyapti. Hop. Rektorga nima edi ustoz? Darsga ustoz. Maksimidan. Ha, dars tugadi. Xohlasangiz orqaga ko'rib darsdaman. Hop. Rektorga nima edi? Yozib olavering.